Assalomu alaykum barcha-barchaga hurmatli do'stlar, aziz vatandoshlar. Do'stlar, bugun sizlarga bir chiroyli xonadonni obzorini qilamiz. Bu xonadonimiz Samarqand shahar markazida joylashgan Aziz Bozor Muljal bo'ladi yoki shu Aziz Bozorni o'rnidan Festival Mal savdo majmuasi qurilyapti. Mana shu sizga Muljal bo'ladi. Demak, hozir mana mahallasi, ko'chalari juda ham yaxshi, asfalt qilingan, yon atroflarda archalar ekilgan. Sizlarga ko'rsatadigan xonadonimiz mana shu xonadon bo'ladi. Bu 6 sotilik yangi imorat, yaqinda qurib bitirildi, remontdan so'ng hali hech kim yashagani yo'q. Uyimiz 8 ta xonadan iborat, 2 etaj. Hozir kirib remontlarini tomosha qilamiz. Mana shu yerdan kirish qismi darvozalari ham, kirish darvozalari ham juda ham sifatli darvoza qo'yilgan. Mahallani bitta ko'rsatib o'tamiz ko'chasini. Bu tomon mana Aziz bozorga chiqadigan ko'cha bo'ladi. Bu tomonimiz Partsez, ya'ni vokzalga chiqadigan ko'cha bo'ladi. Bu yerda sinos yo'q, do'stlar, chunki atrof polnisa mahalla, hovli qurilgan bu yerda. Hamma joyda hovlilar bor. Kirish joyimiz mana oyoqdagilar bir uchatga terilgan. Bu domni hovlimizni orqa tomoni, fasad qismlarini aytib o'taman. Demak, sokulga granit yopishtirilgan, fasad qismimiz tirilgan, juda ham chiroyli oxirgi modelda, stilda. Kazirok qismlarimiz bu tunuka kafon da, tunuka kafon mu? Alka kafon. Alka kafon, tunuka kafon mu bu? Köyüp tarafsa etmez. Alka kafon diyor ya, alka kafon nakılayım. Alka kafon mas da bu? Bu tunuka kafon. Tunuka bu. Doğru etken akam mı? Salit. Demek tunuka kafon, iyi plafonlar koyulgan. Derazalarga reshotkasi bor. Reshotkamda ko'rsatamiz. Hovlining orqa qismiga mana archalar ekilgan. Ozroq bo'lsa ham gazoni bor. Ichkariga kiramiz qani, marhamat. Mana shu yerdan kirish joyimiz. Bismillahir rahmanir rahim. Demak, mana bu darvozaxona, bu yerda bemal 3ta 4ta mashina sig'adi. Mana kirish darvozamiz. Patolog qismini ko'rsatib o'tamiz hozir darvozaxonani. Darvoza xonamizda patologi mana shunday ko'rinishda shakl qilingan, yonlarda led lampochkalari bor va plafonlar yopishtirilgan, patolog plastikdan qilingan. Xo'sh, endi hozir sizga hovlini tashqi tomonini, ichki tomonini hozir ko'ramiz, keyin xonalarning ichini ko'rib o'tamiz. Ketdik. Bu yerda mana gradskoy kanalizatsiya bor. Mana shu bularda kanalizatsiya mana shu yerda yashiringan. Darvozamizni pol qismi, ya'ni oyoqdagilari bir uchatga yopishtirilgan. Devorlar travertini aytib o'tdim. Ikkita ustun tushgan, juda ham chiroyli. Mana shu tomonda mana uyimizda yashil zonasi bo'lyapti. Bu yerda gazon ekilgan va bitta daraxt bor ekan. Suv, gaz, svet bu yerda muammosiz do'stlar, hamma narsa doimiy bor. Xo'p, bu yerda mana 4ta xonada, 4ta xonamizmi bu yerda? Bu yerda 4ta xona, zal va spanlar bor. Bu tomonda tashqarida hojatxona va ichkarida ham hojatxonalar, sanuzullar qilingan. Uyimizda umumiy yashash maydoni 450 metr kvadrat, 2 etaj. Hozir kirib ichkarilarini ko'ramiz. Bo'lmasam, podval qismi ham bor, podvalni ko'rib o'tamiz. Hozir mana shu xonalardan boshlab ko'ramiz. Tez-tez nima qilamiz? Bu uyimiz juda ham katta, video cho'zilib ketmasligi uchun tezroq obzor qilishga harakat qilamiz. Eshiklar akvaplastdan, deraza romlar ham akva qo'yilgan. Mana bu xona bo'lyapti, zal bitta. Remontlarni aytamiz birdaniga. Moyish aboy devorlarda patologimiz juda ham chiroyli shaklda turibdi mana. Joylariga natijni qilingan, qolgan joylari gipsokartonni shakl qilib aboy qilingan. Mana shunday chiroyli lyustralari bilan. Demak, zalda juda ham katta deraza romlar, akvaplastdan derazalar, mana yon tomonda ham, oldi tomonda ham deraza tushgan. Pol qismini ko'rsatib o'tamiz. Polimiz laminat hamma xonalarda. Tepli pol sistemalari bor. Televizor uchun montaj qilingan. Mana devor tomonimizda mana. Mana shu zal. Hozir mana spanyalarni ko'rib o'tamiz. Bu xona bitta kattalar uchun yotoqxona bo'ladi. Mana. Bu yerda ham xuddi shunday moyisha boy, laminat va patologimiz gipsokarton bilan shakl qilingan. Mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Deraza bor, hamma xonada glukhoy xona yo'q bu yerda. Derazalarimiz ortida reshotkasi bor. Bu yerda bitta alohida sanuzul bor. Mana hozir shuni ko'rsatamiz.
Mana shu yerda bitta alohida sanuzul qilingan. Devorlar kafilda, patolog klassikda. Buni tippasida hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana shu sanuzulning tippasi. Kladovka qilingan, mana bu yerda kladovkasi bor. Tak, patologni ko'rsatdigan bu xonani. Endi keyingi xonani ko'ramiz. Bir dörtte bolalar için yotoqxona. Marhamat. Juda ham skromni remont bo'lgan, abolar ochiq rangda, odamni bo'g'maydi. Ochiq rangda tanlangan. Ventilyatsiya tizimlari bor, hamma xonada deraza bo'lyapti. Bu domni hovlini oldi tomoniga qaragan derazasi. Ketdik, keyingi xonasini ko'ramiz. Tepli pol sistemalar mana shu yerda, mana ko'rishingiz mumkin. Keling. Mana bu yerda yana bitta spalniya bor. Uyimizda 3ta spalniya, bitta katta zal tushgan bu joyda. Mana bu ikkinchi yotoqxona bo'ladi. Bu ham kattalar uchun mo'ljallangan bo'lsa ham bo'ladi, kichiklar uchun ham bo'ladi. Mana shunday ko'rinishi, patologni ko'rsatamiz. Mana patologni ko'rinishi. Ketdik, keyingi xonasini ko'ramiz. Mana bu yerda yana bitta detski bolalar uchun yotoqxona bor. Buni obvoy sal boshqacharoq. Derazasi hovlini oldi tomoniga qaragan. Mana patologlar. Hamma xonada televizor uchun mana shunday montaj qilib ketgan. Mana shuni bitta ko'rsataylik. Mana hamma xonada bor. Hamma xonada televizor, konditsioner uchun montajlar qilingan. Keling. Bu yerda endi общий санузелni ko'ramiz. Mana bu общий санузел bo'ladi. Buni ham remontlari kafilda, oyoqdagilar ham kafilda. Santexniklarni, santexnikani yaxshisidan qo'yilgan. Так, endi buni tippasida ham xuddi shunday kladovka bor mana tippa qismida. Hozir keyingi xonalarni ko'ramiz, bu podvalni ham ko'rib o'tamiz. To'g'rimizda bo'lyapti, bu yerda общий hojatxona, sanuzul bor. Podvalga kirish qismimiz bu yerdan ham bor, u tomondan ham bo'ladi. Bu yerda hammomni ko'rib o'tamiz. Bu hammomimiz do'stlar, mana bu yerda dushovaya qilingan, mana bu tomonda sauna desek ham bo'ladi, mana parit qiladigan joy. Bu parit qilsa bo'ladi, vanna o'rnatilgan. Mana shunday ko'rinishi. Keyingi xonalarni ko'ramiz. Mana bu yerda bitta hojatxona bor. Alohida mehmonlar uchun. O birinchi etajdagi xonalar. Bu yerda bitta oshxona bo'lyapti. Bitta katta oshxona tushgan. Mana oshxonamiz. Demak, oshxonada kuxonni garnitur qo'yilgan. Fartuk qismi kafilda, gaz plitasi, vetishkasi bor. Mana shunday ko'rinishi. Kuxonani moyka o'sha tomonda bo'lyapti. Bu yerda pol qismini ko'rsatib o'tamiz. Pol kafil qilingan. I patologini ham ko'rsataylik. Juda ham chiroyli patolog bo'lgan ekan oshxonaniki. Gipsokartondan shakl qilingan. Mana shunday ko'rinishi. Xo'p, deraza romlarni ko'rsatib o'tamiz. Juda ham katta-katta deraza romlar tushgan. Mana ko'rib turibsiz, mana shunday akvaplastdan juda bu juda yaxshi quyosh tushib turadi pastayanni. Endi mana bu yerdan bitta zalni ko'ramiz. Mana bitta bu yerda zalimiz bor. Mana buni oboy sal to'qroq ekan. Zalimiz mana shunday ko'rinishda. Patologimiz gipsokarton shakl qilingan i lustrasi bor. Har bir xonada ventilyatsiya tizimi qo'yilgan. Mana shu tomonda, bu yerda mana zalda 2ta qo'yilgan ekan. Buni ham derazalari aytib o'tgandek, bu yerga kirish через oshxona kirsa ham bo'ladi, i alohida eshigi ham bor. Mana hozir ko'rsatib o'tamiz shuni. Keling. Mana bu yerdan kirsa ham bo'ladi. Bu yerga bemalol mehmonlarni qabul qilsa bo'ladi.
Demek podval kısmını kurup tutamız. Kigin ikinci tizge çıkamız. Podvalda kurduğunuzu bana şunday bir kosmetika remont kılınan ayoqtaglar stajkada bunu xohlasangiz biron bir zal qilib foydalanish mumkin. Zalga juda ham yaxshi mos kelar ekan. Trenajyorni zal qilib qo'ysa bo'ladi. Endi ikkinchi etajga chiqamiz. Demak, ikkinchi etajga chiqish zinamiz mana shu joydan. Do'stlar, bu yerda mana ikkita sanuzul joylashgan. Demak, sanuzullarimiz razdelni, bu yerda hojatxona bo'lyapti, ikkinchi etajdagi. Mana bunisi bu dushavaya qilingan ekan, vanna yo'q. Prosta dushavay kabina qilgan. Hop, endi xonalarini ko'ramiz, ikkinchi etajli xonalarini. Mana bu yerda bitta hol tushgan, buni zal qilib foydalanish mumkin. Endi shunchaki hol qilib, bu yerga divan qo'yib, mana televizor uchun montaj qilingan divan joyimiz, mana shu divanli zona bo'ladi. Bu yerda zo'r kladovkasi bor ekan. Mana bemalol narsalarni mana shu yerga saqlash mumkin, yashirib qo'yish mumkin kladovka. Bu mana tepli pol tizimasi, pol tizimasi mana shu joyda o'rnalgan. Endi bu yerda ikkita xona bor ekan, shularni ko'ramiz mana birinchisi. Bu yerda ikkita spalniya tushgan do'stlar. Mana bu birinchi spalniyamiz bo'ladi, ikkinchi etajli spalniyasi. Mana remontlar aboyda, patologi mana skromni shaklda shakl qilingan. Har bir xonada deraza bo'lyapti ikkinchi etajda ham mana. Deraza romlar akvaplastdan ikki qavatligidan qo'yilgan ekan. Hozir keyingi xonasini ko'ramiz. Eshiklarini aytdimmi? Mana shunday hamma xonada MDF eshiklardan qo'yilgan. Bu koridorda patolog qismiga natijani qilingan ekan. Mana. Mana bu bitta kattaroq xonasi. Bu ham bir kak bo'z zal qilib foydalanish mumkin. Juda ham katta ekan xonasi. Demak, ikkinchi etajdagi ikkinchi xonamiz mana shunday ko'rinishga ega bo'lyapti. Patolog qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda ham televizor uchun montaj qilingan. Pollari laminat, deraza romlar akvaplastdan mana. Ana shu tashqarida bitta xona qoldida shuni ko'rsatishimiz kerak, hozir pastga tushib ko'rsatamiz. Ana shu xona zo'r xona, bu kotelni uyimizda polnosida isitish moslamalari o'sha joyda joylashgan. Ketib ko'ramiz. Do'stlar, bitta narsani ko'rsatib o'taman. Uyimizni tom qismini mana shu yerdan ko'rish mumkin. Profnastil bo'lgan tunukadan mana shunday tomi bo'lyapti uyda. Xo'p, bosdingizmi? Xo'p, do'stlar, mana shu xonada bu yerda uyimizni polnosida isitish moslamalari joylashgan. Keling, ko'rsatamiz. Demak, bu yerda mana bu issiq suv saqlaydigan yonkistimiz. Bu yerda motorlar qo'yilgan, press kontrollar. Mana polnosida bular uyimizga issiq suv yetkazib beradi. Mana ikkita dov kontrni katyol bu yerda. Mana shu narsa bizda issiq uyimizda issiq suv bilan ta'minlab beradi. Suvda muammo yo'q. Bu yerda doimo suv bor, gazi ham yaxshi, sveti ham juda ham yaxshi. Endi do'stlar, eng qiziq joyiga yetib keldik. Narxini aytib o'taman. Avval manzilni yana bir bor eslatib o'taman. Bu Aziz bozor hududida joylashgan, Samarqand shahar markazida Muljal Aziz bozor Makon Festival bo'ladi, savdo majmuasi. Uyimiz 6 sutik, 450 metr kvadrat yashash maydoni, xonalar soni 8tadan iborat. Remontlarni mana o'zingiz ko'rdingiz. Juda ham chiroyli hovli. Uyimizning narxi 300 ming dollar, savdosi bor. Agar kimga qiziq bo'lsa, marhamat, ekrandagi nomerlarga telefon qiling. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Bizni like, kommentariya orqali qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling. Barchangizga katta rahmat.